mevasi bo'lgan daraxtga doimo tosh otilur. Mevasi bo'lgan daraxtga doimo tosh otilur. Mevasi bo'lmagan daraxtning ishqibozi kam bo'lur. Ilmi bor odamning do'sti, dushmanlari ko'p bo'lur. Aziz muxlislarimiz, aziz xonanda-yu sozandalar, xonadonlaringizda faqat yaxshi kunlar bo'lsin, yomon kunlar bo'lmasin. Siz bilan bizni mana shunaqangi mazza qilib o'tirishimizga hasad qilganlarga, siz u bizdan qolaversa mana shu ijtimoiy tarmoqda kuzatib turgan muxlislarimizdan alangali salomlar bo'lsin. Bizni yomon deganlarga, bizni yomon deganlarga, bizni yomon deganlarga bizdan salomlar bo'lsin. Bizni yomon deganlarga, bizni yomon deganlarga, bizni yomon deganlarga bizdan salomlar bo'lsin. Herkesu her nagas bizga tosh otgan bo'lsa ayting. Otgan toshi o'zini gulzoriga bog'i bo'stonlar bo'lsin. Herkesu her nagas bizga tosh otgan bo'lsa ayting. Otgan toshi o'zini gulzoriga bog'i bo'stonlar bo'lsin. Bizni barnon etganlarga zinhor bermangiz ozor. Ular nomi el ichida yaxshi dostonlar bo'lsin. Bizni yomon deganlarga, bizni yomon deganlarga, bizni yomon deganlarga bizdan salomlar bo'lsin. Kim bizga choq qazgan bo'lsin, darajasi ko'p baland. Choqqan uchun saodatli shomu azonlar bo'lsin. Kim bizga choq qazgan bo'lsin, darajasi ko'p baland. Choqqan uchun saodatli shomu azonlar bo'lsin. Ustoz Ali Xonadoniy aytib o'tmish bir hikmat. Ranjitganlar ko'rmasin ranj, rohatda jonlar bo'lsin. Bizni yomon deganlarga, bizni yomon deganlarga, bizni yomon deganlarga bizdan salomlar bo'lsin.